Bir oyda pullar tushumi, bir oyda pullar chiqimi, bir oyda pullar qoldig'i. Mana shu hisobot kerak bizga. Bu hisoboti yo'q kompaniya yaqinda o'zi ham yo'q kompaniyaga aylanadi. Demak, ruschasiga prixod, расход, остаток. Yillik emas, oylik emas, kunlik hisobotda olamiz. Bugün qancha pul tushdi? Bugün qancha pul расход chiqib ketdi? Bugün qancha pul qoldi? Har kundalik отчётлар bizni boy qiladi. Kundalik отчётлар. Bu narsani hisoblashimiz kerak o'zimizni kompaniyamizda. Daha odamlar o'zini расходini yozib yuradi. Oylik oldim 1000 dollar. Bir oy davomida shuncha расход qildim, shunaqa shunaqa joylarga. Shuncha pul qoldi deb hisoblab yuradi. Kim hisoblasa puli ko'payadi. Bo'lmasa 10.000 dollar oylik olsalaring ham ketib qoladi. Men shunaqa odamlar bilaman, 5.000, 10.000 dollar oylik oladi. Lekin qachon qarasa 25-chi slodanga qarz so'raydi. E, men aytaman 5.000 dollar oylik olsang-ku deyman. Yetmay qolyapti-da deydi yana. Bir xillar bilmayman 1000 dollar oylik oladi-da, qandaydir yig'ib mashina oladi, bilmayman, uy qiladi. Tushunmayman odamlari. Demak, hisoblab yurish kerak.